issiq bo'lyapti, issiq 60 gradus. No shunga qaramasdan O'zbekistonda tonirovka mumkin emas. Mumkin bo'lgan taqdirda ham 16 million 2000 dollar turadi. Mana bu avariyalar hozir ko'rgansiz. Avariyalar tonirovka uchun bo'lmagan. Bu akani ham tonirovkasi yo'q ekan. Bu yerda siz tonirovka ko'rmaysiz O'zbekiston. Aziz tomoshabinlar, ushbu videomizda biz sizlar bilan tonirovka haqida gaplashamiz. Hammalar bilasizlar, O'zbekistonda tonirovka mumkin emas, yoki mumkin bo'lgan taqdirda ham 16 million 2000 dollar to'lashingiz kerak. Mana Damas, hamma yo'g'i ochiq, tonirovka yo'q bunda. O'zbekistonda shunaqa, 2000 dollar to'lash kerak, 2000 dollarda endi boylar to'lab tonirovka qilgizishi mumkin, oddiy xalq, oddiy odamlar, shapyor akalarimiz bunga qurbi yetmaydi. Bugun tonirovka haqida nimalar demoqchiman? Hammalar hozir xalq Telegramlarda ko'ryapti, hamma yo'qda shov-shuv bo'lmoqda tonirovka mavzusi. Xullas, aziz tomoshabinlar, tonirovka nima uchun kerak? Faqat issiqdan saqlanish uchun emas. Yoki bo'lmasa ba'zi odamlar aytgandek, tonirovka bo'lsa avariya bo'lib o'lib ketadi ko'p odamlar, chunki bu tonirovka bo'lganlar qora bo'ladi, jinoyatchilar ko'payadi. Juda ko'p odam shunaqa deb fikrlaydi. Lekin sizlarga hozir xuddi shu narsani teskarisini isbotlab beraman. Tasavvur qiling, siz uy oldingiz. Mabodo uy sotib olsangiz yoki arendaga bir uyni olsangiz, hammalar bilasizlar, uylarda derazasini, oynasini oldida shtorka, ya'ni pardalar ilinib turadi. Pardalar nimaga ilinib turadi? Chunki uy sizni o'zingizning shaxsiy mulkingiz. Mulkingizligi uchun, ichkari ko'rinmagani uchun siz parda tutib qo'yasiz. Yoki chiroyli turish uchun parda tutib qo'yasiz. Ichkaridagi har xil shaxsiy narsalaringiz ko'rinmasligi uchun. Yoki masalan, oddiy misol eshigi bo'ladi o'sha uyda, to'g'rimi? Eshigi ham prozrachni bo'lmaydi, oynali bo'lmaydi. Uyingizda eshik bo'ladi, pardalar bo'ladi, chunki bu mulkingiz. A, mashinaga negadir O'zbekiston bunga zapret qo'yib qo'ygan. Bu endi zapret deb gapiraman, uzr, chunki 16 million dollarni yo 16 million so'mda hech kim to'lay olmaydi. Misol qilmoqchimanki, mashinangiz bo'lsa, sizni mashinangizda har xil narsalaringiz turishi mumkin. Turmagan taqdirda ham uni ichkarisiga masalan har xil odamlar bor, qarashini xohlamaysiz. Mashinangiz ichini ko'rib jinoyatchilar ko'z olaytirishi mumkin, har xil narsalar, har xil fikrlarga borishi mumkin. Shuning uchun tonirovka shu tomonlama ham kerak. Hech bo'lmaganda orqaga, mana bu ikkala yon boshga tonirovka kerak. Keyin aziz tomoshabinlar, hatto polni tonirovka bo'lgan taqdirda ham, masalan, mashinangiz polnichi qop-qora tonirovka bunday bo'lsa ham, do'stlar, avariya bo'lmaydi, avtohalokat bo'lmaydi. Sababi oddiy. Tonirovkada yurgan odam tushunadi, polnichi tonirovkani bo'lib yurgan odam tushunadi. Tonirovka polnichi bo'lsa, hech qachon aqlli odam, normal odam tez yurmaydi. Uni ichida chunki ko'p narsa ko'rinmaydi. Polni tonirovka qora faqat sekin yuradi, o'sha qoidaga rioya qilgan holda. Shu sababli ham tonirovka O'zbekistonga kerak. Pembo'li O'zbekistonda 60 gradus, mana men video olyapman, erib ketyapman. Endi tasavvur qiling, shofyor akalarimiz yoki mashina minadiganlar qanaqa ahvolda? To'rtta temirni ichida oynalarini otishib olgan, qo'liga haliginda qala taqib yurishadi. Hammasi bu tonirovka yo'qligidan. Agar tonirovka bo'lganda quyosh kam tushadi, quyosh sal bo'lsa ham ketadi, hammasi zo'r bo'lardi. Mashinalar ham chiroyli turardi. Ayniqsa O'zbekiston yoshlarga yo'l ko'p ochib beryapti hozirgi payt. Просто yoshlar xohlagani uchun ham mumkin bo'lishi kerak. Bu avariya, pavariya, bu hammasi tuhta gaplar. Rossiyada ham bir paytlar zapret qilmoqchi bo'lgan, lekin ko'p odam, xalq yo'q, qilishma tonirovkani zapret, biz xohlaymiz degani uchun hozir tonirovkaga bemalol ruxsat berib qo'ygan. Даже полный тонировка bo'lgan taqdirda ham shtrafi 250 rubl. Bu hech narsa emas. Omad tilkasi kommentariyada bo'ladi, kirib omadingizni sinab ko'ring shu orada. Promokod Tayibxonova. Endi yaxshi xabarga keladigan bo'lsa, bu mavzuim aziz tomoshabinlar, meni 2-3 kun avval chiqishi kerak edi, men video yozib ham qo'ygandim. Но ba'zi sabablarga ko'ra chiqmadi. Texnik sabablarga ko'ra. Shu xabar bor do'stlar, shu kunda mana hozir chiqqan bu xabar. Shavkat Mirziyoyevning kuyovi tonirovka mavzusini xudo xolisi ko'rib chiqaman deb Instagramida yozib qoldirgan. Ya'ni bu degani, tonirovka ruxsat berilishiga imkon 90% ga ko'tarildi degani. Pulli, mulli degan narsalar yo'qoladi yaqinda degani. Shuning uchun Ayubxon o'zi bu videoda ancha oldin chiqarish kerak edi, no ba'zi sabablarga ko'ra ming afsus chiqara olmagan. O'zbekistonda 60 gradus bo'ladi ekan. 60 tonirovka kerak, kerak bo'lganda ham tonirovkani yuzi kerak bor-u, qop-qorong'i, ko'rinmaydigan darajada kerak, chunki bunaqa issiqda yurish просто нереально. Tonirovka haqida nima deb o'ylaysiz? Kommentariyada yozib qoldiring. Tonirovkaga qarshi emasmisiz, qarshimisiz? Fikringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. O'ylaymizki, sizlarga yoqsa yoqqan bo'lsa, videoga like bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz. Sizlar bilan xon bo'ldi, hammalarga 5